Assalomu alaykum hurmatli Modernset kanalining kuzatuvchilari. Bugungi videoyimizda Zangiota Bektepada joylashgan yangi Yevroremont xonadonimizni tanishtirib o'tamiz. Xonadonimiz 10 sotuv, 10 ta xonadan iborat. Kvadraturasi 1000. Xo'p, sharoitlari juda yaxshi sharoitlar chunki o'zlik uchun qurishgan uyi. Xo'p, hozir sizlarga ko'rsatdim, bassenni ko'rdinglar. Unaqa yengilliklardan juda ko'p video davomida ko'rib o'tib ketasizlar. Xo'p, mehmon kutishga sharoitlarga ba'zi o'zbekimizni mehmon kutishga ba'zi sharoitlar qilamiz. Sharoitlarni juda chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Ko'rib hayron qoldim. Mashina sig'adigan joyga orqaga 10 ta mashina sig'adi. Orqa tarafda ko'rsatib o'tib ketamiz u joylarni va garaji bor 4 ta mashina sig'adi. Yo'lagimizga bemalol 3 ta mashina sig'adi. To'y hashamlarda umuman qiynalmaysizlar, xudo xolisi. Qolgan joylarni, yengilliklarni video davomida ko'rasizlar. Endi xonalarni bitta-bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Yangi Yevroremont xonadonimiz 3 qavatli. Hozir 1-chi qavatdamiz. 1-chi qavatda 2 ta zal, 2 ta spalniyani ko'rsanglar bo'ladi. Zal juda shinam va keng. Spalniyasining o'zi 8 ga 5, 2-chi spalniyimiz 5 ga 6, master spalniy uslubida qurilgan. Xo'p, xonamizga yaxshi lustralar qo'yilgan, mebel texnikalari yep-yangi, hali ishlatilmagan holatda turibdi. Haliga o'tib ketganimizda garajimizdamiz. Podvulimiz, mana ko'rib turibsizlar, hozir yana 2 ta xonasi ham bor. Bu garajimizga 4 ta mashina ketadi, bemalol ketadi. Xudo xolasa, kelsanglar o'zingizlar ham ko'rasizlar. Hop, 2 ta xonamiz bor. Bolalar xonasi yoki namozxona qilib qo'ysanglar bo'ladi. Bolalar xonasi ham juda chiroyli qilib ketishgan. Bittasini namozxona, bittasini bolalar xonasi qilib qo'ysanglar bo'ladi. Xonali xonadonimizni, xo'p, zaldamiz. Har bir xonalarni tushuntirib o'tib ketish harakat qilamiz. Xo'p, xonamizni ko'rib turibsizlar, zalimiz 9 ga 6. Uni xonadan juda ko'p. Hammasi shinam va keng, baland. Shu balandligi sababli, xonamiz shinamligi sababli 60 tolik konditsionerdan 4 ta o'rnatishgan. Xo'p, bu yerda mebel texnikalar hammasi shu uyda qoladi. Oladigan odam bilan baraka qilinadi, xudo xolisi. Xo'p, xonadonimizni mana ko'rib turibsizlar, mebellari spets zakaz kelgan, kaminlari bor, ishlaydi, xudo xolisi ishlab turibdi. Hozir zaldamiz, endi 2-chi qavatga ko'tarilamiz. 2-chi qavatda juda kerakli va qiziq xonalari bor. Yevroremont xonadonimizni 2-chi qavatida ko'rsanglar bo'ladi. Bitta spalni, bitta hol. Xo'p, spalnamiz 6,5 ga 4, balandligi 5. Xo'p, ko'rib turgan mebel texnikalar spets zakaz kelgan. Shu ko'rib turgan hammasi qoladi, baraka qilinadi xolisi va spalnimiz ichida bitta sanuzel bor va zimaletda konditsioner ham bor.
3. qavat mansardasidamiz. Mansardasini ko'rib turibsizlar. 12 ga 6 joy bor. Hop, kaminlar bor. Kaminlar ishlaydi. Dilek resetaga qilishmagan. Hop, 60 talik konditsioner turibdi. Undan tashqari tomiga 10 santimetrlik pen ishlatishgan. 3 santimetr, 2 santimetrlik qilishmagan. 10 santimetrlik chunki mana hozir men o'zim xonada turibman. Bemor isib ketmayman, konditsioner yoqib emas hali. Undan tashqari yana bu yerda 15 ga 30 joyimiz bor. 15 ga 30 joyimizda deylik, shu turib ketamiz. Ishga 30 joyimizdamiz. Hop. Devorlari obshivka qilingan, suv sovuv o'tmaydigan qilib. Hop, konditsioner ikkita qo'yilgan, chunki 15 ga 30 bilasiz, juda katta. Pastda bilyardning zonalari bor, o'tiradigan stol sullari bor va tennisning shu tennis o'ynaydigan joylari bor, tennis zonalari va damashka kinetatorlarni qo'ysanglar bo'ladi. Hop, hozir 3-chi qavatdamiz. Pastda xolimiz bor. Xolimizni ham detallik tushuntirib berishga harakat qilamiz. Yani xonadonimiz hovlisi turibmiz. Hovlisini bitta chiroyli detalni ko'rsatib o'tib ketdik. Hop, hovlimizda nimalar ko'rsangiz bo'ladi. Navesimizdagi 3 ta mashina bemalol ketadi. Hop, landshaftning zona, basse, letni kuxne, barbekyu zonalari bilan zimni kuxne. Hop, holdan o'tasizlar va 2 ta xonali bino tushgan, bittasi zal, ichida roditelsi komnatasi ham bor. Juda chiroyli 9 ga 6. Hop, shu xonadonimiz sotuvda. Past egalarining nomerini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilib batafsil ma'lumotni bilib olsanglar ham bo'ladi. Narxnomalari bo'yicha narxnomasi juda chiroyli narxda, juda chiroyli men ishni qaran oldim. Telefon qilsanglar, xudo xolisi narxi yoqadi. Hop, egalar nomeri pastda bor, bizning nomerimiz ham bor reklama uchun. Bu videoni reklama asosida berdik. Modern Set kanaliga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.